Voy balajonlarim, kelinglar, kelinglar. 15 kunlik kelin. Assalomu alaykum. Voy o'g'iljonim, keling. Xush Ayajon, kelibsiz, yaxshimisiz? xush Yaxshi kelibsiz. o'tiribsizlarmi? Uydagilar. Mana, ayajon. Voy balajonim, ovora bo'libsizda. Ovorasi bor ekan, ayajon. Sizlar kirib bemalol o'tiringlar. Yuring, yuring uyga. Yo'q, boshqa. Osh tayyor edi o'g'lim. Nima, kechroq telefon qilsangiz kelib olib ketaman. Bo'ptimi? Sog' Sog' bo'linglar. keling, Bo'ldi, o'g'lim, hop, hop, sog' sog' bo'linglar. Bir yildan so'ng mana keldi enangni uyiga. Kirib hozir maza qilib men olib bergan kolani ayang bilan ichasan, ha? Ichasan, ichasan, men bilaman. Tomog'im qurib ketdi. Koladan qo'y, bir qultum ichib olay mana. Qo'y, qo'y. Qo'y. Dima, to'ldirib qo'y, to'ldirib qo'y. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yasha, tomoq qurib bor. Obbo, enang chiqdi. Ha, kuyov? Kirsangiz bo'lardi. Ha, kiramiz, kirmagan joyimizmi? Ajoyib ekansiz. Sizga kola olib keldim. Ayajon, mazza qilib ichib olarsiz. Muzdekkina bo'ptimi? Ayasi bizni oilani yomonlab, singlilarimni, apalarimni ig'vo qilib, mani onamni o'zingni onangga xunuk qilib ko'rsatib, hamma yoqda chaqib bo'lgandan keyin telefon qilsang kelib olib ketaman, bo'ptimi? Eh, 5 yildan keyin. Yo, men bitta narsaga hayronman-da. De insonlarni xotiniga o'xshab, san ham onangni uyiga borgin de. Ular ham g'animat, buni nevaralarini sani sog'inadi. Bor oldiga ularni. Ha, xo'p, boraman. Olib borib qo'ying. Olib borib qo'ying deydi mana shunaqa bu mana. O'zing sekin ballarni olib, yaxshi ko'rgan ashulangni aytib ketaver. Bo'pti, bo'pti, ehtiyot bo'lib ketinglar. E, ballarni ehtiyot qil, sekinroq yur. Katta yo'lga chiqma, права yo'q. ГАИ olib kirib qo'yadi. Bo'p, bari. Tereyam tereyam dam terera tereyam tereyam dam terera tereyam tereyam dam terera tereyam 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 tereyam. O'zi boru menga endi ham Nobel mukofotini berish kerak. Mehribanlık saadettir, mehribanlık saadettir, saadeti yaşadadır.